Chiqib ketam deb boshqasiga ergatyapti. Klientlar senga ham чётко topamiz. Yo'q. Men sevgan qizimni boshqa birovga berib qo'ymayman, gaplashaman u bilan. Anavi jahon chempioni, tushunayapsan, urib maydalaydi bizani hozir. Nima? U chempion bo'lsa, men chempion emasmanmi? Yo'q. Farqi yo'q, baribir gaplashaman. Men chempion bo'lganda hali chempion degan so'z yo'q edi. O'lib ketdi. Короче, men Jumagul yigitiman. San kimliging вообще qiziqtirmaydi menga. Давай yoningga keldim, gaplashib olamiz. Как, чему, что, где, когда. Bo'ychasi gaplashaman men san. Men Jumagul bilan 7 yildan beri gaplashaman, tushundingmi? Orada kelib uylanib ketmoqchimisan, a? Javob berasanmi gapingga? Uylana olmaysan. Men senga javob beraman. Дух ing yetadimi gap? Menga unaqa дерзкий qarama. Gapir, gaping bormi, nimadir? Gaping bormi? Zaboning bormi? Gapir. Nima deyapti bu? Menga qara, oldiga borib gapirsang bo'lmaydimi? Oldiga borsam eshitib qoladi-yu, Max.